Eşitilotdur aslında. Vay, ben başçı da hiç kimden soru yapayım. Ben müzik adamı uçursa. Rahmet, bu da hoşgör. Kalıyız lan, çerçeve yapsam. Rahmet. Rahmet, buraya gel olsun. Takıca bana koru ot gelleyeyim. Bu upşi ki keseyim. İşte ayyomla bile. Ama gel, yakışmışsan biz oda kımadığımış kılı keçi bu gendi. Mantık Yani karakolda Uzbekistan kepsen işte kursan buldu işte endi ba mehmon başka kelle de gör yana yakıllı bir odalı işte ki yan bozu bir odak koymadım ama ki çakır şu da mehmon ge stream ge anakı rampage akmer oğlanımız kimdi yaplaşıyor buttan Proses stream kısım ama tücüdü kop adam rampage plan ne mi buldu rampage plan bu Koronumuzu uca hemen ağızda bitti yap hemen lej bir kitay uzbe goşu neyse çünkü muhlisli yıksa garo hiç Lekin bugün kopçuluğu kolaştı olanı. İşte bu kilise yaxşı bu geçişini. Şuna kay, şuna kay, şuna kay. Biz yani eşsiz ağızını kınak ve eşsiz mülün. Benden şunu beliriz özgü mü? Ben bir kız. Yok, işlemedim. İşlemedim. Çıkmadım mı? Nasıl? Bir kek mi ağızım? Başka çoğu varyantı mı? Ben eşsiz böyle etmedim. YouTube'da ne daha işin hakkı oldu? Orada siz ben kırayım olayım. Ben anladım. Ben kırayım okey, kazdı bir mıydı? Hani yapırca o ağzın ki attı mı? Öyle öyle öyle. Ben ağzım ki attı mı? Ağzın her türlü ulaş oturuyor oğlum. Bok kalayım bu arada. Ne hoş ne? Hemen işte. Tanıştır. Alo alo. Bir konuda değil hem ne oldu? Yok işte ben ana kadar kırı olamam. Yok ne mi gelişti? İş mi yapsın siz? Yok. Oyundan kırın yandı bu. Dur. Ha ben de. O Azerbaycan'dan muhlisli var. Hop ana. Zerbe oldu namaz var. Yok bize yok muyuz? Siz bir hakkı otu okan idi yakışın. Ama? Ha kitap, kitap yok o böyle duvarımız. Ha yok atak var o şuna kadar doğru doğru bir hakkı kelep. Doğru doğru. Mikrofonunu uçurup bazı. Uçurdu mu uçurdu? Hey, mami yakı yapırın. Rast rast. Böyle çetik. Şuna kadar. Gaz ne mi? Gaz bir şahsi kana kadar lişni adavat yürüyor mu birbiriyle ki? Ana kapıdan. Abrol. Rampage bulan. Hikmet. Hatta işte Rampage, Rampage, MG motor. Yo, ben de madavata buladım ya. Ne kadar kilo var? Ne kadar kadar kilo. Hiç kimi adavata muma gelmesin. İki taraftan bana kadar kadar yapılı çıkan çıkmayan yapılı var. Şimdi mayla yapılanı bana uzun kulağım bile işitmeyen. Prosto mayla tokyanım. Bana uzun mu lichni mi neyden uzun mu fikrimde. Çoğunsam İşte Uzbekistan kepsa, işte kursan buldu, işte ona hayat diyen, kuruşa diyen. Şara ait vazmoncusu kısa böyle de gel, abay yut ne bozu, iki tavadan hareket edip, yaklaşıp kuruşup, yaklaşıp duyan böyle de. Aynı tip bir bölüm buradan yaklaşıp duyan, yakışık yaptı bu, okuda okulüsü. İyi, Rampage bulan iyi, orada bana kadarsa bu koptu. Bu, babenin hunu, her taraflama de, her taraflama, farkı yok kim bulan böyle de. Sen bu bora menga tushib qopti endi bu ham yosh qiziqqon baribir borsa ham bormasa ham cho'lsam o'yinda bu o'yinni chegarasidan chiqib ketib qolish kerak emas hech kim na san na man na u bu kim o'yinni ichida virtualni bo'layotgan narsaga odamni mana shu muammoda agar hayotni ko'rishi bir birini bilan nimadir visnat qilmoqchimi уже bu minusga ketadi minusga ketadi hammaga minusga ketadi de bu narsa Jang unchalik saviyasi past odamlar emas emasmi, uchta anaqa qiladigan yo boshqa narsa. Hayotda ko'rishib gaplashib nimadirlar. Ko'rish kerak mana hayotimda mana nechinchi marta ko'ryapman Kadirovni? 3-chi marta ko'ryapman, lekin har doim yaxshi video ko'ryapman, lekin oldim bo'lgan qanaqadir chunmunchilik gapimiz, zavoyavatli uchun onasini ham san. Zavoyavatli uchun bir-birini David qilib qo'ygan, asabiylashgan. Yo, mana Prosta hurmatimiz arada ülkemizde de bu hurmatını ben 2-3 metre çöndürürken hareket kıldım bari bir bu madde de şenge keye melli keye dedim ne menge uzu
Etuve anne fark kimetin lan? Okey mana telefonda yaplaşayım da. Umma bunu kıniyatım yok. Kese kim sen gemetti? Kese mana düş yok ki mehmon qorish niyatim. Agar o'zida qana qadar interes bo'lsa, men zalga kirardim deb aytdi. Mana shu narsani senet qildim shu bolada. Kega mana bo'pti bitta narsani bilinglar bolalar. Bu narsa konflikt kelib chiqishiga sabab bo'otgan narsa mana hukumatlarga yoqmagan narsasini bilinglar, shu bu nimaga unaqa gapirgan. O'shani anaqa hukumatlarga ayting. Shu bu odamlar noto'g'ri fikr. Rampage'dan sizga qilgan past tupkasi qaysi nimadir yoqmadi. Odamlar shuni bilsin. Mikrofonini balarroq qilgan anaqa eshitilmayotgan ekan. Bizagiki eshitilyapti, to odamlar yozyapti, senator ovozi eshitilmayapti, mikrofoni past. Ana undan past bo'lib qolgan OBS-da mana. Men OBS-ligiga eng balani yo'q qo'ydim shu o'shandan keyin shunaqa qilib bo'lib, eng balani yo'q qo'ydim. A buni qarochi normal deymi hozir? Ha, endi menimcha bo'ladi. Umuman qarochi bir ikki marta gaplashdi, men ogohlantirildi. Bir ikki marta raid qildi, shu bu raid qilganda ham bilan obishni emas edi, shu M24 go 1 ga 1 deb turib, ham chaki vizflar qilyapti-da biz turnirdamiz. Haliga turnir vaqti uje asab buzilgan payt bo'ladi, har xil nastroyeniya bo'ladi. Bir ikki marta chiroyli javob berildi. Umarni vizif qilib ko'rdi mening streamimga. Umar bilan o'zlaring gaplashib olishasan dedim. 3-chi marta ham qilyapti-da, 3-chi marta qilgandan keyin uje asab buzildi, Telegramda gaplashdi. Undan keyin ham Telegramda gaplashdi u bola bilan. Keyin men tushuntirdim, shu dedim orqadan gapirmaylik bo'ldi dedim, shu temani yop dedim, shu kerak emas dedim. Sen bilan men bir-birimiz bilan kelisha olmaymiz ekan baribir dedim. Sen ham streamingda gapirma mana. Men ham seni gapirmayman dedim. Bo'ldi, gap yo'q, omadingni bersin dedi-da, keyin o'shandan keyin bitta video tarqavotdi. Senatorga fikringiz qanaqa degandan keyin senatorga tashovun deb turib, tanshaki gaplar gapiribdi. O'sha narsa menga yoqmadi-da, keyin men ano videosini qo'ydi, men g'adata bir kun turdi-da, keyin sirada o'chirib yubordim bu narsani. Ha, o'shandan keyin o'zi boshlandi. Mana telefonni olib qo'ydi. Ano kelishilib olingandan keyin ham gapirgandan keyin o'zi asab buzildi-da, o'sha payt aeroport dedim, nima uyga kelyotdim. O'zbekistonga o'sha vaqt. Aytmabsan-da, farm strategiya qilyapsan, qanday sunday qilib chiqardi aeroportga? Yo, men Andijonga uchdim-da, Toshkentga bo'lganda ham aytilardi. Do, men anaqa bir ham publish inson emasman-da, unaqa narsa. Voy, yo, endi-chi. Endi вообще. Qilamiz-a, farm strategiyani xudo xolasa chiroyli qilib qilamiz. Xo'p, bo'lmasam endi keyin nima bo'lar, impechan qaysi gapiga buni ana vazn ishlatsa qolsam, shu katta bu просто подписчик letotdi, raid qildi senator. Qilmayman, boshqa odam qildim, yarim soat ekan, oki iltimos senator qilinglar deb aytadi. Bo'pti, qilaman dedim, yo agar qanaqadir mito gap so'z bo'lib qolgan bo'lsa, o'zingiz aybdor bo'lasiz dedim. I senator oxirgi 3-chi marta raid qilyapti, gap so'z bor. Alati gapirib tashlayapti, i o'shandan keyin men video qo'yganman. Atvet. Usana bersin. Yana o'sha gapda yana bisikli prosta. Auditor, shu odamlarga zrelish kerak. Zrelish bu nima? Shou kerak, tipa bir-birini ko'rsinasan, bir-birini gapirsan, qanaqa bo'l. Mana ishi putdan putdi. Mana mana kuni. O'shandan keyin dam dapusim de, o'shandan keyin ham biz gaplashdik-da Telegramda, to'g'rimi? Da, gaplashdik. Sen aytding, shu sen bilan kelisha olmaymiz ekan, shu sen bilan kelisha olmaymiz ekan deding. Men aytdim, keyin to'g'ri da shunaqa shekilli dedim. Ke dedim, o'chi bir-birimizdan orqamizdan gapirmaylik, hammasi shotki bo'ladi dedim. Xo'p, deb turib договор bo'ldi-da, keyin sen reaksiya bildirib yubording, bilmadim nima. Reaksiya o'sha narsa keldi keyin menga. Bo'lmadi, reaksiyani men o'zimdan o'zim bildirmaganman, o'zimdan o'zim senator bunaqa deb gapirib chiqmaganman, потому что yo'da rampage, men bunaqa rampage, bunaqa rampage, bunaqa bo'lgan rampageke unaqa ishonmaylar, u bizga gapni to'ramizga minus qo'yapti, u prosta nima deyiladi? Hype de.
Şuna gap söz bo'ldi, to'g'rimi? O'sha yerimizdan keyin dazi men tilimga ham olmadim de sani. Dada yo'q, men qamandamdagilarga ham aytdim. O'sha paytda shunaqa narsa bo'ldi, to'g'rimi? Men aytdim, men red qoman, red qilingan paytda yo'q deb javob bersa bo'ladi deb aytdim, to'g'rimi? Yo'q, u payt dada yo'q. Masalan, o'sha payt menga mana bunaqa gap so'zlar kelyapti. Prosta har xil gaplar meni orqamdan yomon gaplar eshitilyapti. Senator stream ekran yoki sizni xohlagancha gapirib tashlayapti. O'sha gaplar bo'ldi. I patom biz senator chatiga yozamiz degan paytda chat skript qilindi. Faqat moderator yozilgan bo'ldi. I o'sha payt shuncha biz meni orqamdan gapirilgan paytda chat yopilgan. Sen red qilingan paytda yo men o'ynamman deb etilu deb o'sha paytda kelishganmiz. O'sha paytdan keyin yana darsha ikkinchi kuni yana bo'lgan. Rimpech unaqa. I o'shandan keyin men video qo'yishni boshlagan. Streamda yasna. Men bilaman, to'g'ri biz Telegramdan kelish olganimizdan keyin men tilimga olganim yo'q de sani Rimpech umuman. To'g'ri men komandamdagi bolalarga ham aytganman-da, daje bo'ldi tilingga olishmas, shu gaplashib oldi. U meni gapirmaydi, men uni gapirmayman. Shu chotki o'zini ishini qiladi u ham deyilgan edi-da. Da, o'sha gapdan oldin gap bo'lganda streamda chiqqan. Da, bo'lgan u gap. Bo'lgan, to'g'ri, lekin o'shandan keyin biz kelishib olduvdik-ku. To'g'rimi? Telegramda agar maqsad raid qilib, tamshaki show bilib, tamesni stream bo'lganda, tamanga Telegramdan shu troll qilib yozib chiqqaningda ham men yo'q demar edim, hech qanaqa chiqdi. Chunki men libo insonga, menga kelayotgan insonga men yo'q demayman, shu lijbi chiroyli bo'lsin deb turib tavmesni streamlar qilaman de libo inson bilan shu harakat qilyaptimi bizadan ham bir ответ bo'ladi u insonga bir уважение u reyd qilishda ham reydi borda u reyd qilinyaptida manga 24 vizov gobirga bir bo'lyapti a u yerda biza turnir o'ynab yotibmiz o'zi nastreniya yo'q o'zi вообще o'sha paytda har xil nastreniya bo'ladiyu odamda to'g'rimi biz bilmaganmiz u payt. Menda o'sha paytda nastreniya bo'lmagan edi u payt. 3-chi reytingda umuman uje nastreniya yo'q edi menda uje. O'yin o'xshamayotgan payt edi. Chatni ham yopib qo'ydim o'sha vaqtda, yoshda tema yopilsin deb. Lekin bitta narsa ukam, kelinglar ham ukam sizlarga. Assassinat qilishdan mujik kishini. Yo, men bitta gap aytaman, Akmal aka, siz mani bilasiz, o'kam men. Bu kimga umuman adovatim yo'q aka. Shu paytgacha men bu kimga adovat qilib, tamshaki Rampage bilan ham shu bir arzuguli biron nima bo'ldi deb o'ylamayman, shu bu bilan biram urushib, tamshaki gapira degan. Shu gaplashib oladigan narsa edi bu narsa, aka. Shunday. Bu uje vohimani katta aytib yubordi-da, bu boraman tamshaki gaplar bo'lib uje hal bo'lib ketish kerak edi bu yoqqa do'. Ne mana biz endi kakmini diyordan shu o'tdamiz. Kaksan okeli sifatida men gapirsam, sani xatoying o'tdi ekan. Chiqib turaman, boraman deganingda. Yo, nimaga boraman dedi bu? Svetoy qo'shib gapirganda. Rekordani ko'rganda aytmagan, svetoy qo'shilgan, adani qo'shib. Nima deyilgan o'sha yerda svetoy qo'shilib. Adasi ham biladi bu bola hech nima qila olmasligini, qo'lidan hech nima kelmasligini, daje adasi ham biladi. Adasi bilan birga urushaman degan gap so'zlar ham chiqdi. Adasi bilan birga urushaman? Yo'q, u narsalar u uje yolg'on bo'lib ketdi bu yo'q adashmasan. Yo'q, adasi svetoy qo'shildimi yo qo'shilmadimi? Yo'q, qo'shildimi? Qo'shilgan bo'lishi svetoy qara gap eshi, svetoy bu yerda svetoy emas, bu yerda aytgan bo'lishi mumkin, u paytda reaksiya payt aytiladi, shu. Ha, u yerda iloji yo'q narsalarni ham gapirgansan-da, pa faktu. Lekin mana kimatirlo svetoy. Ne, o'sha sizni xatoingiz o'sha bo'lgan. Iloji boricha. Svetoy gapiriladigan o'yinmas-da bu daryo bo'lib. O'yin o'zini istoy svetoyga aralashtirish. Odam gnidami, gnidali qotdimi, grязli qotdimi? Ota-onasi prichim. Seriyoz. To'g'rimi, hikmatullar shu yerda sizni noto'g'ri gapirgan joyingiz bo'lgan. Harakat qildim-da, Akmal aka. Har taraflama tushuntirishga harakat qildim-da. Yo, buni xatosi, men tushunishim bo'yicha. To'kilgan yo'q, uni adasi yo'q, o'yinini so'kkan yo'q, biroq. To'g'ri, bilasan bo'pti. To'g'ri, adasi ham biladi deb, shu, boshqa gap bo'lmaydi. Ish to'stan bo'pti, eng katta rempech xatosi bilasizmi nima? Shu auditoriyani eshitib qo'ygan-da. O'zingni kontentni auditoriyaga sen berasan. Tushunsanmi? Rasan auditoriya ko'ryapti-da, sen yozayotgan har bitta odam seni do'sting bo'lmaydi bu yerda. Shundayda bu yerda fitna kutayotgan odamlar ham bo'ladi.
o'zi uchun TikTok'iga kontent kutayotgan odamlar bo'ladi. Yozarsangiz senator raid qilinglar deydi. Ekran zapis yo'q-ku. Sen aytasan, yo'q qilmanglar, qo'yinglar. Sen bilasan, mush qanaqadir joyda bu bilan tabiatning to'g'ri kelmaydi. Shunda sen Putinni o'zing berolsan, kirib raid qilsan, bundan ignore qilsan, i senga qanaqadir u tegyapti. И o'sha odam yana yozyapti senga, tipa qizdirish uchun, tipa, "Va sizni 1 tinga olmadi, допустим." Или сиз игнор қилди. O'zim ham naqa deb qo'yasan. Lekin sen yaxshilikda kontent qilmoqchisan, sen bilan buni urushidan boshqa odam kontent qilib ketyapti. Jonson, qattan nima bo'lib ketyapti? Kontent rusdan agar bitta narsani o'rganadigan bo'lsa, kontent ular qanaqa qiladi bilasan? Sraz yozib streamimga raid qor, paid qor yo kir anaqa emas, uni plan qiladi, distributorni proyekt olib chiqadi kontent qilish. Gaplashadi-da, davlat mamlakatlarga chiqsa deydi, ikkalasi auditoriyasini tayyorlab, nimadir yengillik qilib, olib kirib, hamma kutib turadi, voy, mana bu chiqsa mamlakat bo'lar ekan ma'mulida, ana bu kontent. To'shtov sen buni chaqirib M24 deysin, bu kontent emas, bu bir marta TikTokga qo'yiladigan bir 1 minutlik videoga shuncha ajatash. Esse pa fakt, kontent mi? Distributorni mana bu ham to'g'ri aytdi, shu Telegramimga yozsang bo'lardi. O'zing. Chat orqali emas, chatda bo'ladi, chatda auditoriya yozuradi. Op, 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 op. Xo'p, nima deysiz endi, Hikmatulloh? Men nima deyman, aka? Nima deyman? Mamutni qaysi moderatorlar ham yozayotgan odamlarni SMS'ini o'chirmanglar, yozsin oxirgacha ko'ringlar. Men Umidjon yozyapti, Bahodir Mamut Diyor degani yozyapti. Yozishsin oxirgacha o'chirmanglar gaplarini. Nima unaqa sertifikatga qilish kerak? Yaxshi gaplamoq qolib, qanaqadir gaplar. Otilyaptimi tosh, yaxshi yomon toshga ham turamiz. Otilsin, o'qinglar, bilinglar nima bo'lyapti. Balki noto'g'ri minnadadir bu. To'g'rilab o'tib ketinglar. O'chirmanglar yozayotgan odamlar anaqasini. Narsada bizda glavniysi bor, bu o'yin qolib ketadi 3-4 yilmi, 5 yilmi, 10 yilmi, lekin bizni birodarimizda hammamiz musulmonmizda, to'g'ri? Birodar birodarim ham bunday qilib yarashmaydi, to'g'risi. Biz o'kukamiz. Musulmon o'kuki bo'ladi, har doim birodar bo'ladi bir-biriga nisbatan. To'g'rimi? Shuning uchun kerak emas bo'ldi. Undan ko'ra qaranglar, mana uji hamma birlashyapti-da, mana qaranglar, men xursand bo'laman, Diyor mana kelyapti. Bu yoqda nechta bolalar birlashyapti, kelsa mana Andijondan bolalar keldi-yu, qanaqa kutib olindi? Namangandan. Namangan bilan bekzammi? Qanaqa kutib olindi? Chotki, to'g'rimi? Mana shu narsani rivojlantirish kerak, o'shanda yoshlar ham buni ko'rdi, harakat qiladi-da, biz ham shunga erishaylik, mana shunday natijalarga edi. Hikmatulloh, to'g'rimi aka? Oke, to'g'ri. Sen bu temanı yapmanız, da xohlasa, sen hiç kandırganda bir olmasın. Keleyle hem bir bireyle. Ben uğraşım bu için, bir bireyle huzur soruyorum. Zapatlı hocayı, seriyoruz ne? O ne buluyla? Ben yakarır, en pek çok olayın yakarır. Ben ne? Ben de uğraşamayın mı? Lütfen böylesi huzur sorayım. Hikmet Allah. O köke bu kalıyla. Yakın ortağı buluyla. Keşmin tülüyle bu müydü? O da olası mı lan bir ağabeyi? Yapırtırıp koyuşki poğutu vermeyle de. Da, okey, ben oldunan şüntürgen var, MPH'ke şu nesane. Bir iki madde, yani orada gelişme açılı bulgen o buna, yani gelişme açılı bulgen o. Kudok olursa bilmedim ben de, şundan kegin belki çok gibi olur. Eğer o kudok olursa, bana liçkemge yaz orasın. MPH, şu stream, ya boş kanarsam, şu içindeki yaptı liçkeki birinci yazsın, şu. Ben cevap veremem, eğer o bunarsa bu sayın de, bu düşü. Kudok olursa. Ne kolay, birinci yordam verir. Eğer sen именно o'sha Svitoy otangga уже gapirgan bo'lsam, shu o'shaning uchun bilmadim endi u yerda prem vajli narsa bo'lmagan, o'shaning uchun ham bir uzr so'rayman, to'shto. Mana Svitoying uchun. Atak boshqa men prem neprovilni pasportga qilmaganman bu joyda. Unda gap yo'q, Hikmatulloh. Endi sizni bizni mehmonga chaqiramiz. Ha, mana ozgina gaplashaymiz. Gaplashasiz mehmonga. Sizni chaqiramiz. Chaqiramiz. Boyiga gaplaniting o'ziga. Ha, shunda nima bo'l? Ko'rdim men atreskada yana qalay, mana qalay, hikmat o'zingizsiz. I kirib o'zim ham ko'rdim o'sha stream, o'sha joyini, turnir bo'lgan paytida.
bilmadim, emotsiyada gapirib o'rganmasam o'xti, chunki sen ma ko'sh gaplashib olgan joyimiz bor edi-da streamda bir-birimiz bilan chotki. И o'shandan keyin даже men bir 1 gram lishni gap tugur, lishni divizione. O'zi men praktikki tegmayman u senga ham boshqaga ham, chunki meni yo'llanishim sizlar bilanmas, sizlarni yo'nalishingiz men bilanmas. Shu boshqa masala, o'zi serious sizlarga ham ketayotgan yo'nalishingizda. Bilajishi 15 yilda ham meni ko'rmaysizlar, xudo xolisa-da. Men u narsaga maqsad qo'ymaganman. Hammani o'zi men bilaman, uchta men o'tirib soatlab sizlarga mamnunqa mehnat qilib, mana qilolmayman, hammada har xil. Menda sal boshqacharoq dunyo qarashdi, hamma o'zining sharoitidan kelib chiqdi. O'shaning uchun işte auditoriya bu ko'tarilish uchun nimadir men PUBG'da O'zbekistonni ko'tarilish deganida men sen dünya karışını sormak için mi? Kanaka böyle de bu kurtarılış. Kanaka odamı kurtarılırken de bu soplası böyle de. Yok ki sen ayet otkendi ben kurtarılış ki hareket koddu dediğin gibi başka nasıl dediğin. Ben gülübület sıkılıp diyeyim bana kuğla abnıma dokunmak için mi? Prosto sana bir iki tane arsala da dünya karışını çunvalıydı olmayı. İşte kendi sefer şuna kadar yaptı işitsem işte ben. Bu sefer ben soğuk kon karadım doğru. O bir karadım meyli yapırdı. Tam content qotdi o'zi uchun deb hisoblandi. Yomonligi yo'ymadim, yo'yganimda qattiq men ham gapirardim. Yo'ymadim, stream yoqdi. Odamlar kirdi, odamlarga shu bo'lgan situatsiyani qo'yib ko'rsatib qo'ydim. Bo'ldi, shu odamlarni xayoli bo'lmasin deb. Auditoriya hammaga yetadi agar auditoriya kelmasa degan ketayotgan bo'lsa, hammaga yetadi. Senga ham yetadi, Rembichga ham yetadi, Yakutsiga ham, boshqasiga ham hammaga yetadi, o'xtaysin inshaalloh. Men auditoriyadan ketadan quvlab yurmayapman hozir. Ya oldu, kaçorda dur, bana hem niyetim bu gönlü işte stream kılıyor. No, korumu tam olup geçiş gereği stream kılış, ben gemez. Onlar için çok vakit gereği, ben onu önce vakit ödület kılamıyım. Herkese öyle bir bolu çakalıyor adam bende. Ödület kılamıyım, başka işle var, böyle de korku etip oradı. Şu an için, hiç yine, konkurrensiye, konkurrensiye diken, her şey yok bana kayıyorum diye. Boshqa na problemni götürüp gitken ben sen kesin Toshkentga inşallah bana maşitti ben sen o'sha narsalarni ko'rsatib o'sha narsalar haqida o'zing eshitib o'zing ko'rganingdan keyin belki men haqimda qanaqadir fikring o'zgarib qolar. Men seni fikringni o'zgartirish niyatim yo'q ham. Men вообще его пишмет olmanda işte bu belki ichinda qanaqadir menga nisbatan yomon xayol yoki qanaqadir bo'ladi yomon vaspominaniyani qo'yib ketadi odamda. Shunaqa narsa mo'yish qolgan bo'lsa, mana o'zing hayotda ko'rishib, gaplashib bilasan. O'sha yerda turnirda aytgan gaplaringni 99.9% haqiqatdan ancha uzoq narsa dedi. Endi men bu narsani chiste azartdi, emotsiyada chunki bolalar harakat qildi. Har doim ham bizni xohlagan narsa bo'lmaydi, oxirida mana aytgan narsalaring o'zing ham menimcha anchadan beri PUBG o'ynaysan, Rak o'ynaysan, turnir o'ynaysan, bu narsalardan man uveriman, shu pain so'rani ham balki vaqting bo'lsa uyda o'tirib ko'rasan, qanaqa o'ynaladi, qanaqa bo'ladi situatsiya deb rivoji. O'sha o'yinlarni boshqatdan o'zing ko'rib chiqsang, bilasan, o'tta sen aytib bergan situatsiya bo'lmagan. Bo'lmagan, deb o'tta sal boshqacha. Как положено ko'rib chiqdim, deb mana zapisi ham bor, deb o'yladim. Men qo'yib bergan narsani ko'rdim. Bilmadim, balkim etap именно etap qilmagandi ruin. No attack love me esa specialni qilingan o'tta ruin. Specialni. Hammaqa narsa bo'lganda o'tta. Agar mujik menga uje yetib ham keldi-da u bolalarni, meju saboy gaplari ham cheres-cheres keldi-da. Yo, men team speak tashab berishim mumkin men senga xolisi, agar qanaqadir gaplari kerak bo'lsa, full o'yinni tashab beraman. Team speak. O'shalarni team speakini men tashab beraman. Team speakini tashab beraman. Yo, menga keldi. Manga keldi deb o'sha cheres retilik. Ya, u gapga sen ishonma. Agar distributorni fakt xolasang, men senga full o'yinini TeamSpeak'ini tashlab beraman. Men stream qilib ko'rsatib beruvdim o'sha o'yinni. Ana o'shanda sening qo'lingda haqiqiy hujjat bo'ladi. I takje bizani litsodan olingani ham bor, chunki sen aytotgan, sen turgan pozitsiya sizlar o'tda streamni ko'rsang, ancha vaqt turgan ekansizlar. I biz qattan yurib, qachon kirib, i naskok u tog'da akkuratni turib, oxir zona kelganidan keyin majbur o'sha tog'ni o'sha tiga kirganimizda, o'sha LM'ni yopib bo'lgan biz kirganimizda o'tdi. Sizlar flopin chiqotganingizni o'sha istesinni ko'rasan, zona kichkina, o'sha hamma yoqni ko'rasan. O'zing ham bilasan, endi o'ynayotganing ichmasan.
Şimdi bir ikide gapirgan gaplaring sal oshib ketgan joylari bo'ldi, shu bichlidan bo'lmishlar, yana har xil gapdi. Men u gaplaringni tipratsiya qilish niyatim yo'q, bu narsadan hech bologa erishmayman. Agar bu narsalarga agar yopishib oladigan bo'lsam, nima desam bo'ladi. O'zim asabimni buzganim qoladi, chunki sen u gapni gapirib bo'lgansan, gap menda qoldi. Bu gapni qanaqa qabul qilishimni tushunsam. Mana bolli turibdi, mana bolli guvoh, men u gaplaringni bittasini serioz olmadim. Насколько мен сан уже нечче дүрүлдән бери таныганымдан, сана мені яхшы танисаң. Таныганымдан у гапларың уже унақ қарамадым серьёзно. Агар олдын танымаган болам гапырганда, дисциплина мені жақлым чыгар. Мен сан билемен характерыңны, мен сан билан бунақ ситуация неоднократно болды уже. Ошан үчүн. Просто Энди мен оша гапларны алыш керек, что шунака нарсага окшаган, туурамы? Оша момент папа сани көзүңдө, сани көзүңдө может окшаган, но оюнны фул. Иште битсе одан 4 тиле. Я аудитория көпү, сани гапыңны маккуллады. Майлы, мен аудиторияны мен нерсенин менен гаплашмаймын. 4 тиле итсе оюн бар. Биз аны лицодан алынган. Организаторлар. Йо, энди организаторларны мен билмейман туурусу. Карай. 4 tur litso kamera bor. Bizani litsodan olingan o'yin bor, full. LM'dan litsodan olingani full. Sani litsoyni olingani full. I ularni, mana organizatorlarning litsodan olingan bor. O'sha hammasini ko'rib, erinmay ko'rib chiqadigan odam bo'lsa, etma tashlab beraman, ko'rsin deb o'zining xolis fikrini bersin. Chunki mana men bolni o'tiribdi, men o'yin uchun yolg'on gapirmayman, seriozni. Bolli guvoh, men xayolimni burchagiga ham kelmagan, bu kimni ruin qilish, ruin so'zi yo'q mani lug'atimda. Biz har doim oxirgi katga bo'lsa ham o'zimizni o'yinimizdan o'ynagani kiramiz. Unaqa o'zimizni yer g'urib, kimnidir ruin qilish yoki kimgadir yordam berish shunaqa narsa yo'q. Men qaysi komanda bo'lishini qat'iy nazar. Cho'sam, o'shani cho'm etdim menni. Sen tushunding, menimcha men nima demoqchiligimni, men nima sanga gapirib tushuntirib o'tib ketganimni. Bilmem sana kudok korusun. Menimce işte uca kötere degen bu şey uca öpse ötüp etken neyse de uca Mahmut da K95 Phantom ben yakarı ö eşit yapımı iki tıkılak yumurlan dabbi makilesen maşına yap yazı ot seriyoz olma sen de makilesen şu yaplarını kovula maşına da taşı olu intrigi kıra sebep bilas mı demek ki o zaman yaplaşmayayım ha cevapen vermeyeyim ha. Bu yozuv radi, sani gapiru diyor deydi. Ne, mesela. Ma, bunga javob beraman, senator yo'li gidi. Deb gapiraman de, borib o'ziga gapir deydi. Ma, o'zi bilan gaplasha olmadi, shu men bu narsa serioz qaramadim, o'zing uchun bil. Deb men primoy bu bilan gaplashdim. U yozdi, serioz qaramasang nimaga yozasan? Qanaqa tushunish kerak bular logikasini? Nima xolaydi bular o'zi? Prosta vumagat qilish xolaydi. Odamlar gaplashyapti, ko'ryapti. Yaxshilik yoz gaplashyapti. Yo. Millat nima kelishyapti? Bularda mashinaqa shaytonni turadi. Kechir, voy nima kelishyapti, ko'ruvchi. Endi nima bo'ladi, ko'ruvchi? Ne, ne, bu temi nima ish? Endi nima bo'ladi? Va bilan faqat Falastin bilan Izroilni ko'ramiz, bular Tojik bilan Qirg'izam tugab qoldi. Endi nima bilan yarashib oldi, ko'ruvchi. Nima temi bizaga, ko'ruvchi? Maqolada pis tushatib gaplashishki. Bazor, seriozni, yo. Mashinaqa kommentariy yozotganlar. Qarochi mana shunaqa xudo xolisi qachon Toshkentga kelasan? Biz etingda bu gaplarni ayting. Biz oldimizga keling, biz o'zimiz kutamiz. Qarochi shunaqa gap, Mamut juda ko'p odam. Juda ko'p joyda bu videoyimga kirib yozdi. Nimadir senator urishingiz kerak, senator bilan gaplashib qo'ying yoki senator rempech unaqa deyapti. Bolalar, senator bilan rempech problema esa, senator bilan rempech problema esa. Uni menga, Akmalga yoki bu kimga aloqasi yo'q. Mesela maksimum nima qilishimiz mumkin? Shu bola kelishishiga yordam berishimiz mumkin, urushishiga emas. Urushishiga yetarmaymiz. Kelishishiga yetaramiz. Bu birinchidan, ikkinchidan menda o'yin deb kimnidir urush xayolimda yo'q bunaqa narsa. O'yinga kiraman, o'yinni igravoy protsessida bo'lgan momentlar bo'lsa gaplashaman. Maksimum mana lobbisiga chiqaman, telefonda gaplashaman. Agar hayotda o'zi distributorni xohlab turgan bo'lsa, hayotda nimadirlarni nimadir qilish. Uzun uni hayotda gaplashamiz. U narsa publichni bo'lmaydi unaqa. O'tki bunaqa atvet berdi, ko'rishaman, yotaman, uraman, tepaman, qo'qitaman, pistoletriman, unaqa narsalar yo'q. Unaqa narsalar to'mniroq bo'ladi. O'zingiz uchun bilinglar, to'mni bo'ladi. Nima qiladi u aqlliroq odam chiqib, "Mamma, to'y, uni mamna qilaman, men uraman, men uman, buman." Yerti boshiga mahallasi adashib g'ish tushib ketsa, meni ko'tarib olib yopib qo'yadi ekan. Nimaga? Ugrajeni men tarafdan bo'lgan. O'sha kuni qatta bo'lganmi, kim biladi. Qanaqa kazat qilib beraman seriyozni.
Unaqa narsalar ko'ratni bo'ladi, yoshlar 14 15 yoshli bo'ladi. Miyeriga qo'yib olinglar. Sizlarga life hack hayotda. Tomni deydi bu narsa. Bu boshqacha bo'ladi. A, senator bilan bo'lsa, mana disiplinni aytaman. Agar mana akosham guvoh, og'aynimiz aytgan Timur disiplinni Toshkentga bizani oldimizga keladigan bo'lsa, kim bilan ko'chada qanaqa muammoim bor Toshkentda bizga qorong'u, bizani mehmon, bizani mehmon. Keladi, bizni dasturni kutib oladi, xudo xohlasa dasturni kuzatib qo'yamiz uyiga. Unga hech qanaqa tan nimadur yomon xayol unaqa narsa yo'q. No, bizani oldimizga kelmay turib, misol uchun boshqa maqsad, boshqa anaqa bilan kelib qolsa, endi kim bilan xudo xohlasa muammoing bo'lib qolsa, har xil odam bor, har xil xayolda yuradigan. Bizni kursi bo'lmasa, bizni kursi bo'lmasa, keyin ertaga bizdan nimadur ko'rishni odamni xohlamaymiz. Shundaymi, Timur? O'shaning uchun seni o'zingni men o'zim chaqiraman mana. Mehmonimiz bo'ling. Chirk bo'lsini. Et, mashkuni men Toshkentda bo'laman de. Inshaalloh o'sha kuni Toshkentda men seni mana aytmal, men yana balki qo'ygan bo'lib chiqib rostagasini kutaman. Qadirovning Malibu'si bor bir ikki. Chiroyli kutib olamiz. Shunaqa. Zo'r bo'ladi. Qamani mininasini to'g'rilaymiz, xudo xolasa. Aslar ham kelinglar, oka bir vaqt o'tsa bir Andijonda ham bir chiroyli bir. Boramiz. Boriladi, boriladi. Ne to'k Andijon, boshqa joylarga ham bor. Prosto hozir imini proyekti ko'p, ozgina qoldi. Endi yaxshi bo'lish tarafi. Birinchi mamnunam qilinglar, mana aytdi. Puluga borsa bo'lsanglar. Puluga, oka, puluga. Da, hukumatlar mamnunam qiling. Bir keling. Mehmonimiz biz o'zimiz kelgan joyingizdan kutib olamiz, o'zimiz olib yuramiz. Xudo xohlasa yoningizda yaxshi bolalar bilan keling. Mehmon qilib, mana Toshkentlik bolalarni qanaqa mehmon qilishini ko'rasiz, xudo xolisi. Abdushim xursand bo'lib, baza qilib ketasiz. Biz siz bilan ko'rishib, nima deydi? Yaqindan tanishib, takoy mehmon qilib jo'natish niyat. Biz xursandmizki kelganingizga, shu bir mana bu diyoram aytdi, unaqa kontent qiladigan, kelgan taktik qiladigan yo'q O'zbekistonda. Agar sizlarga mana birga kelishsangiz, mabsi bomba bo'ladi, zo'r proyektlar qilsanglar bo'ladi. Faqat o'yin emas, boshqa narsalarga ham erishasizlar uje. Shunga, ne, o'sha pluga bo'lsa, pluga agar misol uchun bo'lsa, yaxshi o'kkalaring, o'sha Andijonda tortularni ketdi ukalar uch Toshkentga tushamiz finalga. Olib kel ular, o'sha qancha oshna o'g'ling bo'lsa, o'sha yerda joy yetadi hammaga. Bemor. Xolis yana armiya bo'lib kelinglar. Men dushingni aytaman, rostdan. Joy yetar 2600 kishilik arenamiz bor finalda inshaalloh. Nima deysiz, Hikmatulloh? Kel. Qachon kela olasiz? Qachon vaqtingiz bor? Aka, arena 13-iyunmida final, bo'ladi. 13-mi? Bir oy qoldi. Xudo xolasa, aka, 13-layga boraman, 13-kuni tug'ilgan kuni men bo'ladi. Oo, mashin dodda bo'ladi. Kadirov 4 sizdan. Menda. Kadirov ko'rmayaptilar. Kadirov 2ta tort qiladi, Kadirov. Zavodoy bo'ladi. Bo'ladi. 2ta tortmi? Bo'ldi, gap so'zi. Bo'lmasa 2taga sal tuzuvlar, 3ta. Mandan qilamiz. Deyapti desam. Siz 13-chida baribir yo'qda bo'lasiz-ku. Men o'zim kutib olaman bo'lmasam. To'g'ri, olib keldi bizga. Sen olib kelasiz? Da, olib kelsam, biz kutib olamiz o'zimiz, xudo xohlasa. Kecha gaplashdimi o'sha narsa? Zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Yaxshiligi bo'ladi hammasi. Mana qarang, qara, priki, mana bitta Mumina Rixsiboyeva degani, crazy kotingiz ekanman deb. Priki, subhanalloh, onasini akkauntidan kirib olgan. Javob beraman, onasini Instagramidan kirib o'tdi. De, yozib o'tdi. Priki, va o'yin kursi itaradi sana. Mashq kapitali yozganingni agar mash stream yetib borsa o'yinga. Jinniga o'xshaysan, sepki uxladi, voyis uxlatib qo'ygan, bunga multik qo'yib qo'yib YouTube'da. Uxlamay turib, streamni ko'rdi, ajatajni qaroychi, seki kommentariy yozib qo'yibdi. Shiket, blyad. Valdet, valdet. Ne, bo'lmasa, Hikmatulloh 13-chida sizni kutamiz. Hamma meni ko'ryapti, inshaalloh kelsiz. Xudo xolasa albatta, aka harakat qilib, inshaalloh boraman. Ungacha hali Toshkentga kelmaysizmi, ishingiz yo'qmi? Yo, ungacha ishim yo'q, aka, mana bir deyarli bir fan strecha bo'ladi, aka, xudo xolasa o'shani fan strecha qilamiz. Masjidda qo'yamiz. Da, shu yerda qilamiz, aka, iyunni boshlasak Andijonda qilsam, xudo xolasa o'shani organizatsiya qilib qo'yamiz hozir. 13-chida bo'lmasa bo'tki